Mana fiqhul absad degan kitobdan taqdir haqidagi bobni boshlaymiz. Qala hadathana Ali ibn Ahmad an Nasir ibn Yahya qala sami'tu Aba Muta'a yaqul qala Abu Hanifa radhiyallahu anhu hadathana Hammad an Ibrahim an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum. Endi yuqoridagi raviylar ta Abu Hanifa rahmatullah alayhigacha kelgan zotlarni hozir birma-bir joyda yoritishning imkonimiz bo'lmaydi. Shuning uchun bu yerdagi gap Abu Hanifadan qaytarib o'tamiz. Hazrati Nomon ibn Sobit Abu Hanifa rahmatullah alayhidan shogirdlar savol beradilar e'tiqod bo'yicha bu qanaqa bo'ladi, bu qanaqa? U zotdan bo'lgan javoblarni Fiqhul Absad degan kitob qilib yozgan. Mana shu kitobni bobun fil qadari taqdir haqidagi bobdan o'qiyapmiz. Demak, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bir hadisni keltiradilar. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam inna khalqa ahadukum yajma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma 'alaqatan mithla zalik thumma mudghatan مثل ذلك ثم يبعث الله إليه ملكا يكتب عليه رزقه وأجله وشقي أم سعيد والذي لا إله غيره إن الرجل لا يعمل عمل أهل النار حتى عمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا زراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيموت فيدخلها وإن الرجل لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا زراع فيعمل بعمل أهل النار أهل النار فيموت فيدخلها. عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما أيتاد له Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat etdilar. Alloh taboraka va taolo sizni yaratishda onani qornida 40 kun nutfa holatda saqladi. Taqdir qayerdan kelib chiqadi? Taqdir. Ana shuni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushuntirib beradilar. Sizni yaratishda onani qornida Allohim 40 kun nutfa holatida yaratdi. Nutfa degani oq suv. Suv 40 kun shu holatda turdi. So'ngra Alloh taboraka va taolo uni alaqaga aylantirdi. O'sha holatda ham 40 kun turdi alaqa. Alaqa degani zuluk degani. Zuluk. Esingizda bo'lsa sura Iqroda kelgan shu. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Iqro. Bismi robbikal ladzi xalaq xalaqal insana min alaq degan. Ana shu yerda alaq so'zi kelgan. Demak, suv holatida ham 40 kun va alaq holatida ham zuluk holatida ham 40 kun. So'ngra mudg'a holatiga keltirdi va 40 kun tutdi ona qornida. Mudg'a madog'a degani chaynash degani, chayna madig' chaynovchi. Mudg'a degani chaynalgan. Chaynalgan go'sht holatida ham 40 kun tutdi. Demak, nutfa holatida 40 kun, alaqa holatida 40 kun, mudg'a holatida 40 kun tutdi. Qancha bo'ladi? 120 kun. 4 oy bo'ladi. 4 oy. Mana shu qiziq joyini eshittiring. Demak, 4 oy bo'ldimi? 120 kun. So'ngra Alloh taborak va taolo bir farishtani yubordi, uni rizqini yozdi. O'sha onani qornida bola 120 kunlik bo'lganini o'zida rizq yozilar ekan birinchisi. Uning ajali yozildi. Ajal degani vaqti degani. Dunyodan ketish vaqtini otini ajal deydi. Uchinchi uning davzaxiy ekanligi yoki jannati ekanligi yozildi. To'rtta narsa. Rizqi, ajali, saodat ahli yoki davzax ahli ekanligi shu to'rtta narsa yozildi. Alloh nomiga qasamki, sizlardan bir kishi amal qilar,
davzax xiylar ishini qilar. Hatto shu holatda umri davom etib, unga yozilgan bitik taqdir o'zib ketib, u jannat ahliga kiradi. Aslida u jannati ekanda, davzax xiylarini amalini qilib yurar ekan, gunohlarni, ma'siyatlarni, yomon ishlarni qilib yurar ekan, lekin umri bir poyoniga yetganda jannat ahlini ishini qilar ekan. Shuni Alloh tabarak va taolo jannatga kiritadi dedilar. Sizlardan bir kishi jannat ahlini ishini qiladi umri mobaynida. Yaxshi amallar qiladi. Lekin taqdir o'sha onasini qornida yozilgan bitikka muvofiq umrini oxirida davzax ahlini ishini qiladi-yu. Alloh tabarak va taolo buni davzaxga kiritadi dedilar. Muhtaram azizlar, taqdirni bori shu. Taqdir haqida o'ylashimiz kerak bo'lgan, taqdir haqida e'tiqod qilishimiz kerak bo'lgan tomoni shu. Rizqimiz yozilgan ekan, rizqimiz, ajalimiz ham yozilgan ekan, jannatiy yoki dozaxiy ekanligimiz ham yozilgan ekan. Birodarlar, taqdir deb mana shuni aytar ekan. Allohim bizga yaxshi taqdirlarni bitgan bo'lgin. Gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin. Alloh tabarak va taolo barchamizga yaxshiliklarni nasib aylasin.